hududlarda kanalizatsiya nosozligini ko'rib, ijtimoiy tarmoqlarga jar solib chiqamiz. Aslida bunga kim aybdor? Kanalizatsiya quduqlari chiqindi tashlash uchun emas, vaholanki o'z ehtiyojingiz uchun foydalanishingiz kerak. Farg'onada ayrim bir noinsof qassoblar tomonidan jonivor a'zolari quvurlarga tashlanishi oqibatida butun bir viloyat aholisi aziyat chekmoqda. Bu hali hammasi emas. Noinsofchilik ham evi bilan. Yuqorida aytib o'tilgan qassob akalar, siz tomondan mana bunday axlatlar kanalizatsiya quduqlariga tashlanar ekan, aynan Farg'ona suv ta'minot aksiyadorlik jamiyatining tozalov uskunalariga ham ziyon yetmoqda. Buning oqibatida moddiy zarar ko'rayotganligini siz qaydan ham bilasiz?